Bugun bizga mana bunday kichkina laptop ko'rinishidagi maxluqni olib kelishdi va hozir birgalikda biz uni siz bilan ko'rib chiqamiz va uni men nega maxluq deb ataganimni ham bilib olasiz. Ketdik. Bo'l, boshqa hech narsasi yo'q ekan. Unboxingni ko'rdingiz, mana endi laptopni dizayni haqida gaplashsak. Tan olish kerak, laptop katta. Uni albatta ryukzakda olib yursa bo'ladi, lekin buning uchun sal kattaroq ryukzak kerak. Lekin buni muammo deb o'ylamayman, chunki o'zimni laptopim 13 dyumli bo'lsa ham, uni men katta ryukzakda olib yuraman. Bilmadim nimaga shunaqa. Xo'p, dizayniga qaytsak. Agarda bitta so'z bilan ifodalaydigan bo'lsam, dizayn juda ham minimalistik. Bu esa menga yoqadi. Portlar joylashishini, web kamera va boshqa elementlarini joylashishini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Model VivaBook S liniyasiga tegishli. Bu nafaqat tez, balki zamonaviy laptopni xohlovchi yosh mutaxassislar uchun ixcham va yupqa noutbuklardir. Model dizayni yorqin rang va yuqori qopqoqdagi Asus VivaBook nom paketini o'z ichiga oladi. Korpusning ustki qismi metaldan ishlangan. Laptopning qalinligi 17.9 mm. Og'irligi esa 1.7 kg. Bu yerda Harman Kardon karnaylari va shovqinni bekor qilish, masofaviy qo'ng'iroqlar va video konferensiyalarni o'tkazish imkonini beradigan AI Noise Cancelling mavjud. Shuningdek, sun'iy intellekt elementlariga ega AI Sense web kamerasi, maxfiylik shtorkasi va Windows Hello yordamida tezkor autentifikatsiya, foydalanuvchi ko'zini kuzatish, fonni xiralashtirish, yorug'likni sozlashtirish xususiyatlariga ega web kamera. Portlari haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda USB-A, to'liq o'lchamli HDMI, Thunderbolt Tor, USB Type-C. Ekranga qaytadigan bo'lsak, ekranda alohida to'xtalib o'tish kerak deb o'ylayman. Chunki Asusning yangi avlod laptoplarining deyarli hammasida Asus Lumina OLED ekranlari o'rnatilgan. Asus Lumina OLED ekranlari haqida esa mana bu videoda aytib berganman. Bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Xullas, bu yerda 15 dyumlik 120 Hz yangilanish tezligiga ega 208 k OLED display. Siz dizayner, montaj ustasi va umuman content maker bo'lsangiz, bu displayda ishlashingiz to'g'riroq bo'ladi. Chunki OLED displaylar ranglarni boricha yetkazib berishda boshqa displaylardan ustunroq turadi. Ani endi klaviaturaga kelsak. Bizdagi klaviatura xuddi o'tgan abzorlardagidek Asus ErgoSense. Podsvetkasi bilan albatta va har doim men tekshirib ko'radigan narsa, ya'ni klaviaturaning bosishga qulayligi. Ha, bosishga qulay. Asusning Asus Antimicrobial Guard, ya'ni antibakterial qoplamasi zararli mikroorganizmlarning o'sishini 99% gacha kamaytiradi. Aytish esdan chiqibdi, bu laptopda barmoq izi skaneri ham bor va u o'chirib yoqish tugmasi ustida joylashgan. Ana endi yurak haqida gaplashsak. Laptop yuragi, ya'ni protsessori haqida gapiradigan bo'lsam, bu yerda Intel Core i7 13-avloda turibdi. Bu degani esa men protsessor haqida boshqa gapirmasam ham bo'ladi. Chunki bu bugungi kundagi eng kuchli protsessorlardan biri. Qolaversa bu yerda Asus Ice-Cool 45 wattgacha bo'lgan protsessor termopaketi bilan mavjud. Bu degani laptop qizishidan qo'rqmasdan ishlasa bo'ladi bunaqa sovutish tizimi bilan. Asus kompaniyasida aytishlaricha, bu VivaBook professional masalalarni yechish uchun mo'ljallangan laptop. Va men bu gapga qo'shilaman, chunki boya ham aytib o'tdim, bu content makerlar uchun laptop. Ana endi RAM haqida gaplashsak. Laptop tez ishlashi uchun bu yerda 16 GB'lik RAM xotira mavjud va bir nechta katta-katta loyihalarni, ya'ni proyektlarni o'z ichiga sig'dira olish uchun bu yerda 1 TB SSD xotira mavjud. Videokarta bilan sizni hafsalangizni pir qilishim mumkin, chunki bu yerda Intel Iris X
i videokartasi turibdi. Lekin shunday bo'lsa ham bu yerda men CSGO o'ynab ko'rdim. Ha, yana bitta narsa. My Asus dasturiy ta'minoti. Ishlashni optimallashtirish, diagnostika funksiyalarini va texnik yordam uchun ilovalar va yordamchi dasturlar to'plami. Ha, aytgancha batareya esdan chiqib qotdi. Bu yerda 11 soat ishlash imkonini beradigan va tez quvvatlanadigan batareya turibdi. Ko'rib turganingizdek, hammasi haqida menimcha aytib berdim. Agarda nimadir esimdan chiqib qolgan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiringlar. Laptopning narxi esa mana shuncha osh narxiga teng. Mana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Like bosing, obuna bo'ling. Ko'rishguncha. Xayr.